Hali yer yuzi eshitmagan qo'shiq bor. Jahongir aka, o'zinglar bilasizlar, yangi qo'shig'i chiqyapti. Xudo xohlasa, bugun 6da qo'yilishi kerak edi. Mana shu to'yda birinchi aytaman, keyin qo'yiladi deb, ana shu butun internet olamini to'xtatib turibdi. Sizlar uchun bugun ana shu kuyov bolamizga tabrik sifatida endi bizga navbat keldi, kuyov bola. O'zingiz ko'ryapsiz. Jahongir akamni sizlar uchun hali yer yuzi eshitmagan qo'shig'ini sizlarga taqdim etadi sovg'a tariqasida. Akajon, muborak bo'lsin. Oshib shonu shuhratingiz, unutdingiz ulfatingiz. Biz bo'p qoldik kulfatingiz, siz boyvachcha bo'p ketdingiz-da. Soqqani har joyga urib yuribsiz, davron surib. Biz bechora g'arib bo'lib, siz boyvachcha bo'p ketdingiz-da. Biz bechora g'arib bo'lib, siz boyvachcha bo'p ketdingiz-da. Davru davron surgan do'stim, baland uylar qurgan do'stim. Davru davron surgan do'stim, baland uylar qurgan do'stim. Do'stni chetga surgan do'stim, siz boyvachcha bo'lib ketdingiz-da. Do'stni chetga surgan do'stim, siz boyvachcha bo'lib ketdingiz-da. Saroblarga aylandi yoshlikdagi ko'p so'zlar. She'rlar turgan davrada quyon bo'lasiz sizlar. Sinov dunyo bu dunyo, kimga kulib boqqandir. Do'stlik emas aslida, sizga boylar yoqqandir. Davralarda e'tibor talab qilib o'zizcha, gap bermaysiz birovga, siz boyvachcha bo'p ketdingiz-da. Siz boyvachcha bo'p ketdingiz-da. Siz boyvachcha bo'p ketdingiz-da. Biz qoldikmi g'arib bo'lib, siz boyvachcha bo'p ketdingiz-da. Omon bo'ling boy do'stim, siz boyvachcha bo'p ketdingiz-da.